Sizlar bilan Rahimov Puvak. Rahimov Puvakga qaytdimmi degan savollaringga men bugun javob beraman. Ha, qaytdim. Men yarim yil davomida PUBG o'ynadim. To'g'ri, YouTube'ga qaytdim-da. To'g'rirog'i YouTube'ga qaytdim. Hozir sizlar bilan arena o'ynash davomida gaplashib o'tamiz. Qani ketdik bo'lmasam. To'g'risi nima desa bo'ladi? YouTube'ga video olish xohladim, juda ham xohladim-da. Lekin vaqtim bo'lmadi, yoqmadi. Dangasa bo'lib qolarkan odam. Endi bugundan boshlab qaytmoqchiman. Nimaga degan savollaringga hozir hamma YouTuber PUBG bo'lyapti. Lekin oldingilari yo'q, kamayib ketgan. O'shaning uchun qaytmoqchiman. Xudo xohlasa sizlar bilan bu yog'iga kontentlarni bosamiz, jigarlar. Marked a location. To'g'ri, men YouTube'ga qaytdim, o'ynaymiz. Nima degan savollaringga men PUBG o'ynayverdim-da, yo chiqaman, unday oddiy gaplashaveraylik. Bo'lmayapti. Yo'qmayapti. Qaytgan sababi obunachilarim yozdi-da. Qayting, yana video qo'ying deyishdi. 5-6 yozishdi-da, короче. Xohlasa prankmi, Fayozovga o'xshagan, kes ochishmi, farqi yo'q, davom etib turaveramiz. Bolalar, sizlar meni qo'llab-quvvatlab tursanglar, men sizlarga YouTube video olishni davom etaman. Xudo xohlasa. Prank videoda olsizlarmi, kutib olsizlarmi mendan, Erangi Livik o'ynashni kutib olsizlarmi? Xudo xohlasa bundan buyog'iga qo'yib boraman. Shortslar ko'proq qo'yishim mumkin. Videolarni haftasiga 2-3 martalab qo'yishim mumkin, lekin shortslarni qo'yib boraman. Nega degan taqdirlarda ko'proq prosmotr bo'ladi. Men bu videoga qaraganda Xudo xohlasa qo'llab-quvvatlab tursangizlar, endi bundan buyog'iga zo'r videolarni ishlab chiqaraman. Hammalarga rahmat. Xayr, sog' salomat bo'linglar. Jigarlar, sizlar bilan Rahimov bo'ldi.